Siz bu yerda ajoyib chempionlik mavsumlarini o'tkazgansiz. 100 ochko, treble, 93 va 91 ochkolik mavsumlar. Ammo o'tgan yozda tajribali futbolchilar ketgani va hozirgi tarkib ancha yosh ekanini hisobga olib, agar bu mavsum chempion bo'lsangiz, buni eng katta yutuq deb atarmidingiz? Yo'q, eng katta yutuqlar allaqachon ko'plab yangi futbolchilar tomonidan amalga oshirilgan. Bunday holatda bo'lish juda yaxshi. Bu hammamiz uchun kelajak va keyingi mavsum uchun saboq bo'ladi. Shuncha yillar va ko'plab sovrinlardan keyin ham chempionlik uchun kurashda bo'lish bu juda yaxshi, lekin bu eng katta yutuq emas. Siz Yurgen Klopp har doim mezon bo'lganini aytgandingiz, ammo bu mavsumda Mikel Arteta sizni qanchalik bosim ostida qoldirdi? Albatta, so'nggi 2-3 mavsumda ular allaqachon shu darajada va har yili yanada kuchayib bormoqda. Mikel klubni muammolar paytida qabul qilib oldi va bosqichma-bosqich uni shu darajaga olib chiqdi. O'tgan mavsumda Liverpool mavsumning 3 choragida ajoyib o'yin ko'rsatdi, ammo o'tgan va hozirgi mavsumda aynan Arsenal bizning asosiy raqibimiz. Pep, ertangi o'yin bu finalmi? Ha, albatta, agar yutqazsak hammasi tugaydi. Ammo boshqa natijalarga qarasak, masalan, Arsenal Bournemouthni yenga olmaganini hisobga olib, hali kurashish uchun imkoniyat bor. Oldimizda 6 ta o'yin bor. Bu juda ko'p va taqvim juda og'ir. Oldinda Everton va Bournemouthga safar, Aston Villa bilan o'yin hamda Crystal Palace va Brentfordga qarshi uy o'yinlari bor. Villa va Crystal Palace'ning Yevropada qanday o'ynayotganiga qarang. Oldinda hali ko'p ish bor. Mavsum boshida siz jamoa hali chempionlik darajasiga yetmaganini aytgandingiz. Wembley stadionida Liverpoolga qarshi o'yin va o'tgan haftadagi Chelseaga qarshi bahsdan keyin hozir shu darajaga yetdik deb hisoblaysizmi? Biz yana yaxshiroq bo'lishimiz kerak. Chelseaga qarshi ikkinchi bo'lim mukammal edi, birinchi bo'lim ham yomon emasdi, lekin Liverpoolga qarshi dastlabki 30 daqiqa yomon o'tdi. Arsenalga qarshi birinchi bo'limda ular yaxshiroq edi, ammo oxirgi 15 daqiqa va ikkinchi bo'limda biz ustun bo'ldik. Biz hali ideal darajaga yetganimiz yo'q, lekin bu normal holat. Arsenal, Liverpool yoki Chelsea kabi jamoalarga qarshi 95 daqiqa davomida mukammal o'ynashni kutib bo'lmaydi. Ammo bitta muhim jihat bor, bu ishonch. Agar uni supermarketdan sotib olish mumkin bo'lganida, barcha murabbiylar darhol borib olishardi. Natijalar yordam beradi, ammo haqiqat shuki, Angliya Premier Ligasida bizni yana 7 ta o'yin kutmoqda va hal qiluvchi pallaga yetib keldik. Liga Kubogi finalidan keyin siz o'zingizni outsider deb atagandingiz va hamma Arsenal g'alaba qozonadi deb o'ylaganini aytgandingiz. Uy maydonidagi formangiz va tajribangizni hisobga olib, bu hafta oxirida ham o'zingizni outsider deb hisoblaysizmi? Savolingizni tushunaman, ammo hozirgi holatda mavjud formamizni hisobga olib, o'zimizni outsider deb hisoblamayman. Mikel Chempionlar Ligasi o'yinidan keyin Arsenal Angliyadan keyingi bosqichga chiqqan yagona jamoa ekanini aytdi. Ular uzoq vaqt davomida chempionatda yetakchi bo'lib kelishdi. Hozirgacha ular eng yaxshisi bo'ldi. Ammo biz ularga qarshi kurashmoqchimiz. Bugun futbolchilarga aytdim, bu shunchaki futbol o'yini. Uni aynan shunday qabul qilish kerak. Agar hissiyotlarga berilib ketsangiz, diqqatni yo'qotasiz. Bizning maqsad esa yaxshi o'yin ko'rsatish. To challenge the teams like Arsenal.